Assalomu alaykum. Erta tongdan omadli kun dasturiga hamroh bo'lganlar bormisiz, omonmisiz, uzoqdamisiz, yaqindamisiz, asosiysi qalbimizdasiz. Siz uchun erta tongdan ajoyib suhbatlar va lavhalarni, kuy taronalarini shaylaymiz. Sababiki bugungizga mazmun ulashish maqsadidamiz. Bilasizmi azizlar, erta tongdan turing, yuzingizni yuving, oynaga qarang va tabassum qiling. O'zingizga, bugungi kuningizga va albatta qalbingizdagi orzularga. Shundagina barchasi a'lo bo'ladi va kuningiz ko'tarinki kayfiyatda o'tadi. Zero siz bu dunyoda bittasiz va barcha yaxshiliklarga arzisiz. Ana shunday kayfiyatda dasturni ajoyib tarona bilan boshlab olamiz. Har kimga havas qilish kerak-u, o'zingizni taqqoslab yerga urishingiz shart emas deyshadi donolar. Sababi siz taqqoslashingiz lozim bo'lgan inson ham faqatgina o'zingiz. O'zingizni o'tmishdagi qiyofangiz. Siz kecha kim edingiz-u, bugun kim bo'lishingiz kerak? Ana shu jihatlarga ahamiyat qarating. Ertalabki tetiklikni tilagan holda ajoyib taronaga raqsga tushishga taklif etamiz. Tongdan uyg'ondik. Demak, bugungi kundan nasibamiz bor ekan va shu hayotda kimgadir kerak ekamiz, omadlimiz azizlar. Hamisha omadlilar qatorida bo'ling deya dasturimizni davom ettiramiz. Kimdir hayotda o'z mehnati, kasb-kori bilan o'rin topar ekan, albatta elda e'zozda bo'ladi. Ana shunday e'zozli kasblardan biri bu albatta geologiya sohasidir. Navoiy viloyati xususida so'z borganda ham O'zbekistonning oltin sandig'i deya ta'riflashadi. Chindan ham ona zaminimiz madallarga boy
va Toxkon ishida bugun aynan mehnati bilan elda e'zoz topgan o'zbek birinchi geologi Navoiy kon-metallurgiya kombinatida aynan bizning mehmonimiz erta tongdan tanishtirib o'taman Hamid Sharipov birinchi Navoiy kon-metallurgiya kombinatidagi o'zbek geologi hamda bosh geologning o'rinbosari Saif Mirzo studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Toy muborak bo'lsin. Biz yuqorida inson kasbi bilan e'zozlanadi dedik va aynan siz bugun ana shu kasbda haqiqatan ham e'zoz, ehtirom, hurmat topgan davlat tomonidan e'tirof etilgan insonsiz. Qanchalik quvonasiz? Albatta, men uchun bu geologiya eng birinchi muhim lavozim ishim. Sababi men geologiyaga boshdan qiziqqanman. O'qishga borganimda birinchi marta men shu geologiya va Toshkent davlat universitetiga o'qishga kirganman. Geologiyani tanlab, bu yerda endi ozgina qiyinchilik bo'ldi. O'qishga kirish yaxshi, lekin talab bo'lish yaxshi, lekin uni yashab o'qish ham bir muhol bo'lgan shu payt men uchun. Juda ham qiyinchilik bo'lgan. Bu qiyinchilik davrimizda nima bo'ldi? Biz o'sha mardikor qildik. Birinchi kursda albatta qiyinchi bo'ldi. Qishloqdan borgan sharoitda tushunmaymiz sharoitlarda. Mardikorchilik qilib topgan pulimiz 3 so'm 5 so'm chaqirib haftasiga. Bu ham haftasiga yetadi yetmasdi. Undan keyin mana shu fakultetni dekanlari meni hayotimda ko'rib turib, o'sha kafedraga laborantlikka ishga qabul bo'ldi. Mana shu keskin hayotda keskin o'zgarish bo'ldi. Undan keyin uzoq o'tmasdan turib, meni O'zbekiston Fanlar Akademiyasi geologiya va geofizika gidroingenyorlarida shunga katta laborantlikka o'tkazdi. Ikkinchi kursdan boshlab men o'sha O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Habib Muhammad Abdullayev nomidagi geologiya, geofizika va gidroingenyorlik institutida katta bo'lib ishladim. Men ishlagan joyda mana shu Muruntog konini ochgan odam, Muruntog koni bilan Charmitan konini ochgan dunyoga tanilgan odam Hamroboyev bo'lardi. Men shu shaharda ta'lim oldim. U kishi bilan men kishnatrad bo'lardi. Birinchi Sharqiy O'zbekiston, Sharqiy O'zbekistonda Sir tog'lar, Bobo tog', Yakkatog', Yakkabog' tog'larida, Surxon tog'larida ulug' kishilar bilan birga bir palatada yurib, yashab, u kishining hayotidan bilan birga yashab, shu undan saboq oldim. U yerda ancha qiyinchiliklar bu tog'larda. Undan keyin u yerda tog'da yuradigan transport eshak, eng qulay transport eshak. Shu eshak bilan yuqorishib ketardik. Haligi u paytda Dadim Turabek aka bo'lardi, Nurmanovich bu aspirant edi. Kechalik o'sha akademik o'tib kishi ham. Ondan keyin Ali Berkan aka bo'lardi. Biz ketayotganimizda eshagimiz dumalab ketdi produktamiz bilan. Yarlikka dumalab ketdi, havoga otmadi, ketdi. O'sha paytda endi 2700 metr balandlikka yuzdi. Qaytishga endi boshqa produkt qolmadi, qaytdik. Undan qaytib keldikda endi ikki navqasi qolib, yana bazaga keldik. Birinchi qiyin. Ikkinchi navbatimiz Qizilqumga, Sahroga marshrut bo'ldi. Unda ham mana shu o'zimizni Kalimexdan, o'zim turgan joydan borib, o'sha yerdan o'tib ketganmiz. Bu yerga Nuratdan Surat, Ziyoddan Surabuloq tog'laridan o'tib, Ingichka, Charmitan, undan keyin Nuratdan tog'lar, G'azon tog'man, Maramga ketayotganimizda o'sha geologiya sohasida endi buni faqat yo'l biladi. Qiyinchilik ko'rgan odam biladi. Bunga hamma yetishmaydi geologiya. Yo'l bo'lmaydi. Bugungi kunda mana endi hozir davrimizda geologlar kompyuter ishlayapti. Jang'a sharoitining joyi bor bilasizmi uni? Jang'a sharoit degandan 30-40 km avvalda mashin buzib qoldi. Gaz 67 mashin bo'lardi bu paytda. Shunda 3 kunlab qolib ketdi uch yo'lda. Hech qanday cho'pon chuluqlar yo'q. 4-chi kun bir qandaydir mashin kelib bizlarni jang'imagan Balimov kabi tortib keldi. 3 kun ham qolib ketdi o'shada. Mashinda redat suv ichganmiz. Qarang, bu ham tarixda. Bugungi yoshlar, bugungi geologlar qanaqa bir sharoitda ishlashyapti, ko'ryapmiz. Yangi o'sha burg'ulash uskunalari, to'g'rimi? Yangicha texnologiyalar, teplovozlar. Lekin u vaqtda geologlarga bunchalik imkoniyat bo'lmagan. Boshlarimiz o'ziga yarashaydi. Qumlardan hali yog'och tashib o'tardik, barxanlardan, shu paytlarda shunaqa o'xshariyat bor. Bu ham o'tdi. Endi biz Hamroboyev bilan uzoq yil ishladik. 5 yil birga bu yashadim, ishlashdim. Ishlab uni hayotini o'rgandim. O kishi edi, menga shu nimada qolgin dedi, akademiyada qolgin, nima aytib yo'q, man qolim qilishmi. Shu bilan 69 yil o'qishni bitirib, yaxshi natijalarga erishib, u kishining duosini olib, kombinatda keyin ish boshladim. U ham qanday bo'ldi? Men yo'llanmadan kelganman. O'sha paytda zarabitan bo'lardi, zarabitan yo'llanmasi kelganman 69 yilda kombinatga. Mana keyin Muruntog kunmaga yordi, markaz kon boshqarmasi Muruntog koniga yo'l qilib yubordi. Bu yerda ish boshladim men.
Elbette iş başlayış, şimdi akademi işleşimden öyle işler çıkartış, bütün de başka. Onun hayatı başka, bir de başka. Bu başka fenler akademide işleyen işim ancak ben bir gemi geldim. Kol geldi. Şunlar işler gittim. Böyle iki yıl var, biraz kıynaldım. Yok, ben özüm öyle git kasıt umurda bugün adı. Şuraya bak. Ha. Bu da yukarı bürgen. Lekin bana bürgen de şagird tüşüşe kıyıydı. Bugün başka çeçesi. Ya, yedim. Şagird, ıstaz, anneneler yürüyor. Bugün gün de yanımda şagird, ıstazlar mukketti. Bana bu şeyde işte almışlık ışık bürgen bulsam, ben sınıfın içimadım. Bu şeyde institut açıldı. Öyle ki Navai filialı. Toshkentda Palki institutu filialı açıldı. Bu şeyde keçki ve sırtki fakülteye ders verirdim ben. Oturucu işmasıdım. Hem işte işliyim ben, hem institut işliyim ben, hem radyoda işliyim ben, hem matbuatta işliyim ben. Hakkında hem kamuokanda ders verirdim. Şuna kadar yok ettim ben, şuna kadar burada hareketçim kıyıttım. Şu 69. yıldan 1984. yılda institutu ders verdim. Kanda işlerdim, burada yaşında iştim. Yaşlar bilen işler, bugünlük günde upayetlerde itibar yoktu yaşlar ki bugünlük günde diyeyim başkaça. Bana şu uşerde okutken okuçlarım, ben upayette 22 yaşta bugün ben. Okuyduken okuçlar keçki ve sırtkı, 30-35 gibi. Bugün yok uşerler, hayatta yok. Yatıyor cennette bu. Okutuşlarım yetişmezdi, bana şu Navai'den varıp imtihanlardım. Toshkent'ten gelip kiriş imtihanlardı, uşbetlerde. Bitti mende uyu bor, uşa hemen orada manu uyu borardı, okuyuşlarla okuyuşlarım. Ya şu bilen, o da ki bir hesap şuyur, orada bana kambiyatta yakışışla geldim için mi? Kambiyatı taklif kılıçta olmuştur. O da 1984 yılda gelip durup kambiyatı iş başladım, Merkez Geologi Partisi'nden. Şuradan uçaskı geologi, bunun başlığı, hakkında. Her türlü lavazını işlep, kambiyatı sağlıkken, halken 50 yıl işlep koydum. Kam müddet imaz, kanca tarif mücessem, kanca borçlanır? Bundan taşkarı 32 yıl insta işledim. Matbuatta 10 tur işledim. Radyo işler işte, 7-8 işler koydum. Salkem hamkasınız. İşte de. Cidda hamkasınız. Yaş gitgense de elbette nütkan kem bularken, hakkında yanında bularge. Elbette bana yaşlarge, bana şagırtlarım, bana bitti sana şey git. Bana şagırtım. Haqiqatan inson o'zini bilganini o'zgalarga ulashish savob. Bugun bejizga shogirdingiz bilan chorlaganimiz yo'q. Buning yana bir boisi respublikamiz bo'ylab may oyining 3-chi haftasi konchilik va metallurgiya sanoati xodimlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Ham bayram oldi suhbatlashyapmiz siz bilan, ham shogirdingizni chorlagansiz bugun yoningizga. Keling bir shogirddan ham eshitaylik. Bugungi sohadagi bir qulayliklar o'rgangan ustozdan jihatlar xususida. Albatta, mana domlamiz yuqorida bir tarixni aytdilar desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki har safar ko'rishganimizda, har safar suhbatlashganimizda va birinchi o'zimni yosh mutaxassis bo'lib kelganimda ham mana shu domlamizni oldilariga shu markaziy partiyaga kelganimda yosh mutaxassis edim. Undan 13 yil oldim. Mana domlamiz bilan tanishib shu kishi kerakli o'g'itlarni berib, demak, ishni nimadan boshlash kerak, barcha-barchasiga, demak, kerakli ko'rsatmalarni, yo'llanmalarni berganlar. Albatta, bugungi kun bilan solishtiradigan bo'lsak, bugun barcha sohalar kabi yurtimizda geologiya sohasi ham katta e'tibor qaratilayotgan va yuqori sur'atlar bilan rivojlanayotgan sohalardan biri bo'lmoqda, chunki iqtisodiyotimizning asosiy negizlaridan biri bugun yurtimizda kom metallurgiya sanoati. Bugungi kunda demak yangi O'zbekistonimizni iqtisodiy qudratini yanada mustahkamlashga mana shu biz qazib olayotgan, o'zlashtirayotgan konlarimiz xizmat qilmoqda. Endi geologiya sohasida bugungi kunda tubdan o'zgarishlar ro'y bermoqda. Mana prezidentimiz rahbarligida ham bir necha bor bu sohada katta-katta e'tibor qaratilyapti, qarorlar qabul qilinyapti. Shu qarorlar asosida, demak, geologlar oldiga, konchilar oldiga yirik-yirik vazifalar qo'yilmoqda. Bugungi kunda geologiya raqamlashtirilyapti, raqamli geologiya ko'rinishida o'tyapti desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hozir butun respublikamizda barcha sohalar demak raqamlashtirilmoqda. Geologiyada, umuman konchilik sohasida zamonaviy geoinformatsion texnologiyalardan keng foydalanilmoqda. Mana o'zimizni kombinatimiz misolida aytadigan bo'lsam ham, bugungi kunda kon ishlarini rejalashtirish, o'sha konlarni mana
Avval mana domlamiz aytganlaridek oddiy qog'oz qalamda, demak bizning barcha ma'lumotlarimiz qog'oz qalamda chizilgan bo'lsa, bugungi kunda o'sha zamonaviy kompyuter texnologiyalarida konlarni 3 o'lchamli modellari asosida, demak kon ishlari rejalashtirilyapti. Bu degani endi yuqori raqamlashtirishni ham yuqori darajasiga chiqilyapti. Albatta, bu ishlarning hammasi, demak, bugungi kunda o'z natijalarini bermoqda. Mana Kitco analitik markazining tahlillariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana domlamiz yuqorida ham eslab o'tdilar, Muruntau oltin konini. Albatta, bu kon Allohning mo'jizasi desak ham bo'ladi. Mana shu konimiz 2021 va 2022 yillarda dunyoda oltin qazib olish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinni egallagan kon hisoblanadi. Albatta, bu barchamizning g'ururimiz, barchamizni faxrlantiradi va bizlarni ham shunday bir ulug' maskanda faoliyat yuritayotganligimizga bizga ham bir mag'rurlik hissini uyg'otadi. Albatta, jurnalist sifatida albatta biz ham qiziqamiz bu sanoatga. Bugun haqiqatan ham o'sha O'zbekiston Respublikasining gigant korxonasi hisoblangan Navoiy kon-metallurgiya kombinatida o'sha aynan mutaxassislarning, geologlarning izlanishi orqali yangi konlar topilyapti, yangi konlar ishga tushyapti, to'g'rimi? Birgina Tomdidagi o'sha Tomdi buloq, to'g'rimi, Balpanto konlarining ishga tushirilishi qanchalab o'sha yangi ish o'rinlarini yaratilishiga sabab bo'ldi. Pistali konini oladigan bo'lsak, bundan tashqari kumush madanlari mavjud bo'lgan konlarning ham yaqin kunlarda ishga tushirilishi rejalashtirilganligi haqida ham xabarlar bor. Bu nafaqat yurtimiz iqtisodiyotiga, bu ana shu viloyatimizdagi yigit qizlarning o'z ish o'rniga ega bo'lishiga ham xizmat qiladi-da. Albatta, mana shu gaplarni isboti tariqasida 2022 yilga nisbatan hozirgi kunda ham oldimizga bundan-da kattaroq maqsadlarni qo'yganmiz. Mana geologiya sohasi, aynan geologiya sohasi haqida aytadigan bo'lsam, birgina moliyalashtirishni o'zi 2022 yilga nisbatan qariyb 2 barobarga oshirildi. Mana bizning eng yaqin hamkorlarimizdan biri bu O'zbek geologiya qidiruv aksionerlik jamiyati bilan bugungi kunda 42 ta geologiya qidiruv loyihalarida, demak, qariyb 500 milliard so'mlik ishlar olib borilyapti va bugungi kunda, demak, oldimizga qo'yilgan natijalarga bosqichma-bosqich erishib boryapmiz. Va ustozga yuzlanamiz yana. Geolog deganda o'zini shaxda orqasiga olgan sumkasida oziq-ovqati ham, ish quroli ham mavjud. O'zining palatkasi bilan Qizilqumning keng sahrolarida bir izlanish bilan yuradigan insonni tushunamiz-da, to'g'rimi? Bu mehnat mashaqqatli va aynan qayerdan biladi bular? Qayerda oltin bor, qayerda kumush bor? Deyarli yurtimizda aynan Navoiy viloyatida Mendeleyev jadvalidagi barcha elementlar mavjud deyshatdi. Xo'sh, qo'llaringiz bilan sezasizmi? Bu juda ham bir qiziqarli kasb-da, to'g'rimi? To'g'ri savol berdingiz. Endi mana bu hali geologiya bilan meditsina qanday? Geologiya yer osti qazilmasidan aniqlanadi, meditsina odam organizmini aniqlaydi, to'g'rimi? Yashirin. Ya, yashirin holatda. Ikkalasi bir-biriga bog'liq desgan bo'ladi shunda. Xuddi o'shunga o'xshashsa, mana shu mana bu loylakon doshdek kasb mana shu ochdim qanday? Bu yerda ham qandaydir shu yerda bor degan narsa bo'lib turib, shu yerda kon ochildi. 5-uchinchi uchastka ichki sezgilik bo'ldi, shunda ochildi. Bu ham tasodif bo'ldi, men uchun tasodif. Mana haligi konimiqdagi loylakon bor. Bu ham xuddi shunaqa ahvolda bo'ldi. Shu yerda botrazga ishlar ham bordik, qidirish ham bordik. Unda ham mana shu katta boylik mana hozir 5 qoqda o'rin beryapti. Loylakonda bir asosiy 5-uchinchi kon boshqarmasi o'shandan maqsad uchun olyapti. Shunda odamlar sezgir bo'lar ekan. Xo'sh, bugun shogirdlardachi bu sezgi ishlayaptimi? Albatta, endi bunday sezgining sababi o'sha domlamizni aynan shu geologiya sohasiga bo'lgan yuqori muhabbatlari, mehri ham bir sababchi bo'lgan deb o'ylayman. Bugungi kunda albatta ham sezgi va ilmiy asoslangan, demak, bizni o'zi yuqorida mana aytib o'tdingiz, qanaq qilib aniqlash. Bizning geologiya o'zi qidirish ishlarimiz 7 ta bosqichda amalga oshiriladi va bu bosqichma-bosqich aniqligi oshirilib boradi. Albatta, biror bir yangi hududga kelganingizdan keyin u yerda yirik bir sanoatbop konni ochilib qolmaydi. U yerda, demak, burg'ulash ishlari, namunalash ishlari, tahlil ishlari amalga oshiriladi. Shu hududda tarixda qanday bir jarayonlar bo'lganligi, undan tog' jinslaridan namunalar olinadi va bosqichma-bosqich,
Demek işte sanoat derecesi ya sanoat ahemiyeti ya iyi bölgen kan mıkıyası ya olup gelinilerdi. Elbette bana domlamız etkenleri deyik bugün hükümde kan işlerini, kazı buluş işlerini nazaratlı da ham demek rakamlı teknolojilerden keng faydalanılmakta. Asosi maksadı bunun insan omulunu kamaytırış yani hatalıkını kamaytırış. Hozirgi kunda shunday bir rivojlangan texnologiyalar davrida albatta bu sohaga ishlashning o'zi juda ham bir qiziq, juda ham bir faxrli. Buni faxrli sababining yana bir o'sha jihati, siz qayerga borib, men Navoiy viloyatidanman desangiz, sizlarda oltin ishlab chiqariladi degan savolni berishadi. Ha, aynan o'sha jarayonda o'zim ishtirok etaman, o'zim topaman desangiz, ikki barobar faxrli bo'lsa kerak bu. Albatta, albatta. Bugun o'zingiz bir faxriy sifatida aynan o'sha Muruntov karyerlariga borib turasizmi? Bugun yangi ochilayotgan konlarga bir jarayonlarni kuzatish uchun borasizmi? U yerdagi texnologiyalarni ko'rib, ishchi xodimlarni, yangi bir zamonaviy o'sha avtoulovlarni ko'rib qanchalik sevinasiz? Eh, mening davrim qaytib kelsaydi degan bir o'kinchlar ham bo'ladimi? Bugungi kunda o'sha karyerni chuqurligi 7670 metr chuqurlikda, ya'ni dengiz sathidan 45-50 metr chuqurlikka o'tgan. Endi u paytda 600 mi, 590 mi, 600 metr balandlikda bo'lardi. Yosh yigitlar emas. Men aytdim, bundan chiqadigan oltin miqdori nechi foiz, nechi gram desam, 8 gram. Yoshini nima deyman? 8 gramni. Qanday 8 gram nima qiladi bu? Qoplaydi. Ha, biz ishlagan paytda 4.5 berardik-ku desam, yo'q, biz ana shuni qoplayapmiz. Qarang, chiqindidan chiqqan texnogenni yana qaytadan ishlab 8 gram beryapti bu. Bu degasiz mizirda bunda. Juda ham kamda miqdor. Bu hayron qoldim men. Endi mana o'sha uchrashaman, bolalar mali yigitlar, mutaxassislar, mening shogirdim Sabriddin Rahim o'sha glavniy geologi. Undan keyin yana bir ikkita xo shokatdan Dog'istonov glavniy geologi bor. U ham mening shogirdim Sherzod Xoliqov. Lafasi mana kuchimdan bir ishlaydi. Uchrashtiramiz bular bilan. Soha yangiliklarini so'rab turasiz. Yangiliklar so'rab turaman. Endi men kombinatdan chetda qolganim yo'q. Maxfiyatli faxriylar kengashidan chetda qolganim yo'q. Institutdan chetda qolganim yo'q. Qayerda bo'lsa, masalan, kelib hurmat bilan chaqirib, suhbat qilamiz, bir yoshlar bilan. Ko'proq institutga boraman, ular bilan uchrashaman. Ular bilan o'zimni haligi hayot haqida gapirib beraman ularga. Ular savob bergan savolni, biz ham sizdek bo'lamizmi degan gaplar bo'ladi. Havas bilan. Havas bilan, havas bilan qaraydi. Biz ham rahbar bo'lamizmi? Biz ham shuni fahmlamayman. Aytdim, yo'q, sen direktor bo'lasan, sen akademik bo'lasan desam, ular shunga faxrlanib o'qishga intilish bo'ladi. Bu gapingizda haqiqat bor, chunki bugun biz o'sha Zarafshondagi gidrometallurgiya zavodlarini bir qanchasida bo'lganimizda yosh mutaxassislar ilmiy ish qilgan. Bugun akademik bo'lganlari ham bor. Bu albatta yuqori natija. Sizni davringizga qaraganda bu mana shu men aytamanki, mana masalan O'zbekiston Respublika geologiya va mineral resurslar davlat qo'mitasi raisi Islom Boburjon. Bu ham mana shogirdim desam bo'ladi. Mana haligi fanlar geologiya fanlar ishbekov Qolbayevga bor professor. Bu ham mana shogirdim desam bo'ladi. Mirzayev O'zbek fanlar akademiyasi Navoiy filiali raisi, bugungi professor, fan doktori. Bu ham Yani ben ustaz deb aytishadi, mana faxrlanmoqlarim bor. Ko'p bunaqa shogirdlar. Ularni o'zingizdan ham ziyodada, to'g'rimi? Quvonasiz ko'rganda. Men ularni ko'rganda, ularga kuch bo'lamanman. Yana ham orqaga 20 yil o'tib qaytsam, boshqa ishlarga bo'larmi degan savollar bo'ladi. Qaytarsa deydi. Bugungi kunda Xudoga behisob shukr, hamma ishlarimiz yaxshi. Demakki, shunchaki yashab o'tmadingiz. Aytishadi, inson dunyoga nur taratmoq uchun keladi. Lekin bu hammaga ham nasib eta bermaydi deyishadi. Demak, nur taratib bilibsiz, sizdan ziyo olibdi bugun shogirdlar. Ularning bugungi martabasi, bugungi ulug'ligi sizni ham sevintiradi. Albatta, masalan, meni hayotim behuda o'tmadi. Yaxshi narsadan o'tganman. Hayotimdan behad xursandman, Xudoga behisob shukr shogirdlardan, farzandlardan, o'zim talabalarimdan, qayerda bo'lsa ustoz deb hurmat qilishadi men ham. E'tibor kuchli, e'tibor yaxshi, hurmatga sazovorman. Maqtanish emas-u, quvondiq salom qilishdi, e'tiborda bo'lsin. Duo qiling deydi, bizga deydi, u kishining minnatlari, menga juda ham yordam ko'p katta tekan.
Ben bir tane vereyim ben de şu, bana kombinatke kuanlık sanat kuruluş ki yanında 50 yıllık buldum. Şu 50 yıldan ben 47 katlaşken ben. 10 kombinatı 17 katlaşmadım değil. Kugan 20 yıllık, 30 yıllık, 35 yıllık, 40 yıllık, 50 yıllık. Bana şu kuanlık sanat ki yanında, bana şu medalde yüzler takka. Şunu da etken ben kuanlık sanat kuruluş. Kızı küçülük burada. Deme etken ben de. Şu gap koyuyorum. Hükümet etken ben şu arada. Şimdi bundan keyin hayatım. Mesela ben için güdeyem kont sanak bulup kadırlı insan. Bana sağlıkım ge, hayatım ge, işim ge, yoldan tutuyorum. Kadırınızı sezgensiniz. Doğru mu? Şu sahada işlep durup, insan amelinin mühim ekenliğini, insanın kadri bar ekenliğini demek fakri sıfatı da sezersiniz. Sizin oldu, elbette sizin oldu. Sebep bu adamı inat köpte ben için. Hayırda bu seyem. Biz kariyerlerge, fakat mal için imaz. Bütün kariyerlerge bana fazla fakriyle kengeş açıldı. Bana işte bana 75 yılında rasım var. İşke taklif kılıçtım fakriyle kengeşle. Ben işledim orada. Burayı işledim doğru yap. Bana şu fakriyle kengeş. Bu sağlıklı doğru ki benden keyin. Yürek cüşadı, sağlık. Bu mu? Ayrım imkaniyetler çekildi. Parmağını bilen sana kaptı özü. Mesela yübeleğimde bu kişi işledi. Yerde 27. zaman yübeleğim oldu. Dekab bu 21. yılda. 9. dekab işe çıkarsın deyip telefon kadar yaptım ben ya. İşe çıktım ben. Ne mi işiniz bilmem. Orta fark ettiğin yaşlı. Bu nasıl olsun sizce? Bu itibarda. En asosisi sizinle münasip deyip bilişken. Ha, münasip bildi. Şu bile bana kulağa bir sakır bu adam da işte minatı köyüm güdeyem. Bana böyle prezidentte gapları var, yazıp koyacağım ben eğer bu profesyonel okuyorsam. Öyle, bir mal. Bu şakırda ettik ki, Navay Komitör Kambinat Cihan'da altın kazıp onun için 10 ta birik kampanyadan reytingler arasında altın zahiri boyunca ikinci oran. İşlep çıkarış boyunca 4. oranında diyeceğim. Kombinatda boshqa oltin qazib oluvchi kompaniyalarda asosiy farq shundaki, korxonada qidiruv razvedka ishlaridan tortib to tayyor birja mahsulotlariga ishlab chiqarish bo'lgan uzluksiz tugallanmagan oshiriladi. Bu o'ziga xos dunyoda qiyosi bo'lmagan kadastr tizimini yorqin namoyon desak bo'lmaydi. Prezidentimiz 2020 yilda 20 dekabrda Oliy Majlis va O'zbekiston xalqi yo'llagan murojaatnomasida bu masalaga to'xtalib prezident gap endi. Mening katta niyatim yurtdoshlarim orasida 100 minglab mulkdorlar, aksiyadorlar foyda bo'lsin. Odamlarimiz omonatlarini investitsiya qilish yuqori daromadga ega bo'lsin. Bu prezident gap ma'nosini aytgan. Albatta bu narsa bu kombinatda bu o'zimizni mana shu mamlakatimiz yirik korxonasi bo'lgandan keyin bizda bu narsa juda ham mamlakatimizda chiqaradigan iqtisodiy miqyosining 20%dan ko'proqini beradi. Bu degani siz katta narsa. Albatta bu budjetni degani O'zbekistonda salkam 4dan 1 bu. Haqiqatdan. Haqiqatdan ham. Albatta inson kasbidan hurmat topsa, ulug'lansa, faxrlanadi. Bugun mana shogirdingiz ham tizimdagi bir qancha yangiliklarni gapirib o'tdi. Xo'sh, bugun ustoz bilan birga kelgansiz. Albatta yosh kadr sifatida, yosh mutaxassis sifatida oldinda maqsadlar ko'p. Va bu jarayonda bugun o'zingiz qanday maqsadlarga erishaman? Qanday bir yangiliklar bo'layapti yana tizimda yosh mutaxassislarni qo'llab-quvvatlash, yoshlar safini kengaytirishga qay darajada e'tibor qaratilgan? O'zimizni geologiya bo'limiga dan kelib chiqadigan bo'lsam, bugungi kunda bo'limda asosan yoshlar. Demak, 30 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan o'rta yoshli yosh mutaxassislar shu o'z mehnat faoliyatlarini olib boryaptilar. O'zim ham shularning biriman, shularning vakiliman. Mana ustozlarimizga havas qilib ishlab chiqarishda va ishlab chiqarishdan ajralmagan holda ilm qilishga ham qiziqamiz. Bugungi kunda o'zim ham mustaqil tadqiqotchiman, doktoranturada. Mana sohamizda bir qancha yutuqlarga erishyapmiz. Bugungi kunda shu bizni amalda bo'lgan, tatbiqda bo'lgan hisobotlarimiz, hisob usullarimiz, ya'ni milliy hisob ko'rinishlardan tashqari bugun zamonaviy xalqaro standartlarga ham kombinatimizga katta e'tibor qaratilmoqda. Demak, kombinatimizning xomashyo resurslari to'g'risidagi hisobotlar demak xalqaro standartlar asosida qayta hisoblab chiqilmoqda. Kombinatimizning mutaxassislari xalqaro institutlarning a'zolari bo'lmoqda. Kombinatimizning yirik-yirik konlari demak qayta baholanmoqda, qayta hisoblanmoqda. Bunda demak bevosita yoshlarning o'zimiz ishtirok etyapmiz, qatnashyapmiz va albatta
şu jarayonlarga ham hissamizni qo'shayotganligimiz bu ham o'ylayman mana shu sohamizga qaratilayotgan geologiyada ilmni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tiborni bir mahsuli deb bilaman. Fursatdan foydalanib ustozimizni hamda barcha hamkasblarni, barcha konchilarni, geologlarni yaqinlashib kelayotgan konchilik sanoati va metallurgiya xodimlari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sihat salomatlik, jumladan ustozimizga ham sihat salomatlik tilayman. Doim oilalarini boshiga sog' bo'lsinlar. Nimaki yaxshi niyatlar qilgan bo'lsalar, niyatlariga erishib, doim shogirdlariga o'z o'g'itlarini aytishda charchamasinlar. Hamda barcha yurtimizdagi barcha konchilik va geologiya shu soha vakillarini ham chin qalbimdan tabriklab qolaman. Ustoz, shu yerda bitta savol beraman. Siz tarixni juda yaxshi bilasiz, ustoz. Aynan shu jarayonda, shu sohada va vaqtlar bo'ldi, yosh kadrlar kombinatni ostonasiga ham yaqin yo'l olmagan. Vaqtlar bo'ldi, oylik maoshlari ham juda bir past darajaga tushib ketgan vaqtlar bo'ldi. Ko'pchilik soha mutaxassislari hattoki kasbini tashlab ketishdi, to'g'rimi? Bugun yoshlar asosan eng yetakchi kuchini egallagan kombinat tizimida oylik maoshlari ham yuqori. Biz yaqinda Zarafshon shahrida bo'lganimizda, endigina kollejni tugallagan o'sha talaba qizga nisso oylik olasiz deganda 13 million dedi. Hali mani razryadim yo'q dedi-da. Quvonchli albatta bu kam miqdordagi daromad puli emas, to'g'rimi? Endi mana shu Madadovki sayf kelganda yosh yigit edi, bu 90-chi yillardan 2000-chi 2000-chi yil birinchida keldi, yosh yigit. Bir tutgan jinoyatligi, energichni, shunday tinchmali yigit. Aytdim, senda bir piyoli kelajak bo'lar, harakat qilishing kerak-san. Unda haligi qidiruv partiyasi ishlayotganda, universitet markaziy nima ochildi, men PTSD'da shu yerga o'tishim kerak desam, ammo olib pishmaganman de, qarang, o'zi pishmaganman deyapti, o'zi pishmaganman deyapti, o'zi tan olyapti, hozir ishlashim kerakdi. Mana o'sha Xudoy buyuk kishi yo'l berdi, mana ishlab ketdi, haligi birdaniga yuqoriroq olib ketdi, birdan tushdi, bunda bor mana shu sayfda, Sobirjon Rahimovda bor. Markaz geologiya qidiruv partiyasida, haligi Sherzod degan yigitda bor, Xalidovda, bunda ham mana shunaqa kelganda ular nima qildiki, biz ham sizga o'xshab bo'lamiz degan savol berardi. Bo'lasan san shu. Qarang, mana bizdan yuqori. Havas qilgan, mana bugungi kunda mana shu yigitlarimizni ko'rib man juda man ustoz sifatida man hurmat qilaman bularni. Ular mani ustoz sifatida shogirdlarim mani juda hurmat qiladi. Mana oldimizda bayramlar bo'lyapti. Bayramlar bo'lyapti, mana shu bayram bilan hammani chinqam tabriklayman. Sizlarni mana shuni e'tiborga olganlaringiz uchun juda katta minnatdor bo'lamiz. Biz o'zimizdan, ishtirokimizdan, oilamizdan sizlarga sog'lik, salomatlik, tinchlikmasdan mana shu xalq xizmatida charchamanglar. Biz sizni yaxshi bilamiz mana shu muhrlarda hammasini. Yay ko'zga. Sabab men matbuotga yaqinroq odamman. Radio ishiga yaqin kuzataman. Juda ham ko'pda menda shu narsalar bor. Endi yosh ketgandan keyin ozgina sal haligi xotiralarni ko'tarib ketarkan. Bugun siz eslagan, eslamagan shogirdlaringiz ham bizni tomosha qilib turgan bo'lishi mumkin. Sizni yodingizdan chiqqan bo'lsa-da, ular lekin efir orqali ko'rib bizni ustoz chiqdi deb havas bilan qarab turgan bo'lishi mumkin. Keling, barcha konchilar, nafaqat Navoiy viloyati, bizni respublikamiz bo'ylab bugun tog'kon sanoatida ishlayotgan bir ishchi xodimlarni bayram bilan tabriklasangiz. Barcha konchilarni mana shu bayram bilan samimiy tabriklayman. Ularga sihat salomatlik, tinim-tinchlik ishlariga mashaqqat sharaf muvaffaqiyat tilayman. Oilalarga xotirjamlik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, avvalo yurt boshi davom bo'lsin. Qizpat olib boradigan ishlariga albatta kuch-quvvat ayrat. Alloh taolo uchun hamisha qo'llab-quvvatlasin. Albatta. Mana shu bizni rahbarimiz Madiy Qondasona qurtki ham sog'lik salomatlik deyman. Sog'lik salomatlik deyman ularga. Rahmat. Erta tongdan tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Sizlarga sog'-salomat deymiz. Hech vaqtda xalq bilan charchamanglar. Salomat bo'linglar. Маленькая страна.
Cennet makon yurtda yaşaymiz. Chindan ham havas qiladigan jihatlari ko'p bugun bizning elga. Birgina viloyatimizning o'zi yerosti konlariga boy va biz bayram bahonasida ham bugun studiyamizga soha mutaxassislarini chorlashda davom etmoqdamiz. Navoiy mashinasozlik zavodi ishlab chiqarish birlashmasi ma'naviy ma'rifiy masallar bo'yicha mas'ul xodimi Mashhura Rahimova hamda aynan ushbu zavodning ishlab chiqarishni mahalliylashtirish bo'limi yetakchi muhandisi Firuz Turdiyev bizning geldiğim mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Eng avvalo bayram bo'lganligi uchun ham ma'naviy ma'rifiy masallar bo'yicha bugun qanday ishlar olib boryapti? Bugun soha xodimlari uchun qanday tadbirlar tashkillashtirilyapti degan savol bilan Mashhur opaga yuzlanamiz. Albatta, avvalambor assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Biz mana yana omadli kun dasturining mehmonimiz. Albatta. Bu gal albatta yuqorida aytganingizdek, bizni yurtimizni bayroqdor korxonalardan bo'lgan Novokon metallurgiya kombinatining 65 yilligi, qolaversa bizni zavodimiz ham shu yil aynan 60 yillik yubileyni nishonlamoqda. Qolaversa bizni kasbdoshlarimiz ham o'zlarini kasb bayramlarini, ya'ni konchilik va metallurgiya sanoati xodimlari kuni sifatida har may oyining 3-chi yakshanbasida bu bayram keng nishonlanadi. Bayram ustiga bayram, demak. Bayram ustiga bayram, haqiqatan qo'shaloq tantanalar albatta nafaqat bu soha vakillariga balki butun respublikamiz ahliga ham muborak bo'lsin deymiz. Bizni birlashmamizda ma'naviy ma'rifiy yo'nalishda albatta ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Bizni ishchi xodimlarimizni aynan huquqiy savodxonligini, madaniy, ma'rifiy, ijtimoiy, siyosiy bilimlarni oshirish yo'lida biz ko'plab uchrashuvlar, soha vakillari bilan suhbatlar tashkil etamiz va hamisha bu jarayonlar viloyat teleradio kompaniyasi orqali va Novokon metallurgiya kombinatining ijtimoiy tarmoqlari orqali keng yoritib boriladi. Demak, bugun soha xodimlarining kayfiyati qanday? Soha xodimlarining kayfiyati a'lo, chunki ishlab chiqarish quvvatlari bayram arafasida bemalol ayta olishimiz mumkin. Mana shu oxirgi yillar davomida quvvatlari oshganligini, yangi loyihalar ishga tushirildi. Mahsulot hajmi va turi oshishi bilan birga import o'rni bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish evaziga albatta valyuta tejalishiga erishildi. Bu bizni soha vakillari uchun katta yutuq, qolaversa kombinatimiz uchun katta muvaffaqiyat desak ham, yurtimiz uchun ham katta yutuq desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bugun Firuz Turdiyev ham bizning studiyamiz mehmoni. Mahalliylashtirish jarayonlari borasida keling, u kishidan bir batafsil so'rab bilib olsak, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Albatta, hozirgi kunda yurtimizda mahalliylashtirish va import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni ishlab chiqarish iqtisodiyotimizda yetakchi o'rinlardan biri hisoblanadi. Navoiy mashinasozlik zavodi, Novokon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatiga qarashli ishlab chiqarish birlashmasi respublikada mahalliylashtirilgan import o'rnini ishlab chiqarish bo'yicha import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha lokomotiv korxonalardan biri hisoblanadi. Shu jumladan so'nggi yillarda mahalliylashtirish doirasida birlashmamizda yirik loyihalar amalga oshirildi, jumladan 55 ga 65 MSHR sharli tegirmonlari ishlab chiqarildi. Bundan tashqari yangi turdagi dastgohlar ishlab chiqarilyapti, nasoslar, yangi turdagi reduktorlar, har xil turdagi nostandart metal konstruktorlar ishlab chiqarishga erishilmoqda. Shu bilan birga birlashmamizda investitsiya doirasi asosida sexlarni ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirish bo'yicha mexanik yig'uv sexi, texnik va texnologik jihozlarni loyihasi asosida yangi sex ishga tushirildi. Bu yangi seximizga Xitoy davlatidan 100 tonnalik yangi kran keltirib o'rnatildi. Undan tashqari Koreya Respublikasining Hangok kompaniyasidan 3 ta katta gabaritli stanoklar hozirgi kunda keltirib o'rnatilgan. Hozirgi kunda mexanik yig'uv seximizga o'sha katta stanoklardan tokerlik karusel stanogi hamda vertikal yunuvchi stanok raqamli dasturlar boshqarish tizimi asosida yangi turdagi zamonaviy stanoklar ishga tushirilgan bo'lib, to'liq hozir ishga tushirilib, o'sha detallarni ishlab berishlar amalga oshirilgan. Keyingi stanogimiz tish yunuvchi stanokni montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga bu yangi seximizni ishga tushirgan shu bilan birgalikda kombinat bo'linmalarida gidrometallurgiya zavodlarida ishlayotgan sharli tegirmonlar va ularning ehtiyot qismlarini tashqari katta gabaritli, katta o'lchamli detallarga ishlov berib, o'sha seximizda ishlov berib, kombinat bo'linmalariga
berishimiz mumkin. Bu bilan birga biz asosan o'sha importdan sotib olinadigan mahsulotlarni valyuta mablag'larini tejashga erishamiz. Yangi ish o'rinlari yaratilib kelmoqda. Bundan tashqari yana zavodimizning quymachilik sexida 25 tonnalik DSP markali yangi pechda ishga tushirdik. Shu bilan birga biz joriy yilda quyma ishlab chiqarishni 35 tonnaga yetkazishga erishish kutilmoqda. Bu istiqboldagi loyihalar demak, to'g'rimi? Joriy yil ishga tushirdik bu 25 tonnalik pechkani. Shu yil nasib bo'lsa, xudo xolasa yil oxiriga quyma ishlab chiqarish quvvatini 35 ming tonnaga yetkazish maqsadimiz bor va hozirgi kunda ishlar amalga oshirilmoqda. Albatta, quvonarli. Biz aynan o'sha Muruntov karyerida bo'lganimizda u yerdagi mutaxassislar biz qachonlardir valyuta evaziga olib keladigan ehtiyot qismlari bugun ana shu yerning o'zida Navoiy mashinasozlik zavodining o'zida ishlab chiqarilyapti degan bir aniq raqamlarni keltirib o'tishdi-da ular, to'g'rimi? Shunday. Bugun demak, o'sha karyerlar, nafaqat karyerlar, ishlab chiqarish gidrometallurgiya zavodlari uchun ham maxsus ehtiyot qismlari ishlab chiqarilyapti. Xuddi shunday. Zavodimiz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarning 95% kombinat bo'linmalari uchun ishlab chiqariladi. Asosan o'sha kombinat bo'linmalari uchun butlovchi qismlar, ehtiyot qismlar, uskunalar ishlab chiqariladi. Dastgohlar ishlab chiqaramiz. Ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz mahalliylashtirish doirasiga kirib ketadi. Mana bu importdan sotib olmasdan o'zimizni zavodimizni ishlab chiqarish quvvatlarida ishlab chiqarish. Bu bilan birga o'sha valyuta mablag'larini tejashga erishiladi. Yangi ish o'rinlari yaratiladi, shu ishlar amalga oshiriladi. Yana bir savol tug'iladi-da. Demak, biz mahalliylashtirish orqali valyutani o'zimizda qoldirish tejash imkoniyatiga ega bo'layotgan ekanmiz. Buni eksport qilish imkoniyati ham mavjudmi? Biz bu mahsulotlar bilan chetga chiqib, o'sha valyuta topish imkoniyatiga ham ega bo'layapmizmi degan savol tug'iladi-da. Hozirgi kunda, masalan, o'tgan yillarda biz haqiqatan ham savolingiz o'rinli. Eksportga, masalan, stanoklarni o'sha qaysidir ehtiyot qismlaridan stanoklarini Rossiyaning Gomel shahriga eksport yo'lga qo'yilgan. Har yili o'sha belgilangan miqdorda ularga kelib tushgan talabga qarab ishlab chiqarib beriladi. Undan oldingi yillarda mana Qozog'iston Respublikasiga ham nasoslarni ehtiyot qismlarini ishlab chiqarishga erishildik. Bu borada samarali ishlar olib borilmoqda. Mana hozir so'nggi yillarda masalan zavodimiz katta ish loyihalarni amalga yo'lga qo'yganmiz. Mana bu sharli tegirmonlar ishlab chiqarish nafaqat respublikamizda, qolaversa o'sha Markaziy Osiyo davlatlarida ham bunaqa imkoniyatlar yo'q. Bizda shunday imkoniyatlar yaratildi. Mana yangi stanoklar kelishi, yangi sexlarni ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirilishi bu kelajakda Navoiy mashinasozlik zavodini og'ir mashinasozlik sanoatiga o'tishga olib keladi. Shu bilan birga hozirgi kunda masalan kombinatni ehtiyot qismlarini qoplayotgan bo'lsak, keyinchalik o'sha boshqa davlatlardan ishlab chiqarish quvvatlarini ko'paytirib, boshqa davlatlarga ham joyi kelsa o'sha charli tegirmonlarni eksportga yo'lga qo'yish imkoniyatlari kelib chiqishi mumkin. Albatta, bu degani o'sha tarmoq kengayadi, ishlab chiqarish jarayoni kengayadi, ish o'rinlari yaratiladi. Bugun aynan ushbu sohani tugallayotgan talabalar ish o'rniga ega bo'ladi, to'g'rimi? Shunday. Hozir mana bu so'nggi yillarda kombinatimizda juda kengayib boryapti. Hamma guvoh bunga. Yangi gidrometallurgiya zavodlari qurilyapti, yangi karyerlar, yangi konlar ishga tushirilyapti. Shu bilan birga Navoiy mashinasozlik zavodini ham ishlab chiqarish hajmi kundan-kunga oshib bormoqda. Sababi kombinatimiz kengaygandan keyin bu mahsulot ishlab chiqarish asosan o'sha Navoiy mashinasozlik zavodida bo'lgandan keyin bu ishlab chiqarish hajmini oshishiga kelib chiqadi. Shu uchun o'sha rahbariyatimiz tomonidan investitsiya loyihalari doirasida sexlarimizda misol uchun kengaytirish ishlari amalga oshirilyapti. Yangi dastgohlar keltirish ko'zda tutilgan. Pechkalarimiz misol uchun 25 tonnalik pechka ham bu quyma ishlab chiqarishni oshirishga olib keladi. O'sha quymalarni hajmini ko'paytirishga erishamiz bu bilan birga. Demak, sohada yangiliklar juda ham ko'p. Sohada yangiliklar juda ko'p. Albatta, men hamkasbimni fikrlarini to'ldirgan holda bizni mana shu izlanish, intilish, innovatsion loyihalarni o'zlashtirish, ishlab chiqarishni rivojlantirishning eng muhim talablaridan sanaladi albatta. Navoiy mashinasozlik zavodi ishlab chiqarish birlashmasida keyingi yillarda aynan yirik innovatsion loyihalar amalga oshirilmoqda. Ha, to'yiga to'yona bilan deganlaridek, mana shu yilgi metallurglarimiz, konchilarimizni bayramiga ham bizda yana yangilik.
ya'ni Novomashinasozlik zavodining quymachilik sexida yangi qoliblash mashinasi va elektr yoyli pech ishga tushirildi. Bu albatta yuqorida ham bu haqda fikrlar aytildi. Ishlab chiqarilayotgan quymachilik mahsulotlarining hajmi, turi va sifati oshishi bilan bir qatorda yangi ish o'rinlari yaratilishiga ham zamin bo'ldi. Albatta bu o'sha yurtimiz farovonligiga, viloyatimizning bir ravnaqiga, yoshlarning o'z ish o'rniga ega bo'lishiga sababchi bo'ladi. Bu o'rinda bugun ayollarning, xotin-qizlarning ishtiroki qanday degan savol tug'iladi. Sababi xotin-qizlar bugun har jabhada faol. Bu o'sha ishlab chiqarish jarayonlarida ham ko'zga tashlanadi. Biz bir qator dasturlarimizda aynan mashinist ayollarni taklif etgan edik. Xo'sh, bugun aynan Navoiy mashinasozlik zavodida qancha ayollar, xotin-qizlar faoliyat yuritishyapti? Ular ishlaridan mamnunmi degan savol bilan izlansak. Albatta, bizni Navoiy mashinasozlik zavodida 3,5 mingdan ortiq ishchi xodimlar mehnat qilishmoqda va ularning 700 tasini xotin-qizlar tashkil etadi. 25%ni esa yoshlarimiz. Shulardan mana xotin-qizlarimizni oladigan bo'lsak, haqiqatan ularni bugun mehnati qadrlanmoqda va yil sayin ularni yutuqlari ortib boryapti. Erkaklarimiz bilan bir safda yelkama-yelka turib, mana shunday qiyin sharoitda, qiyin mehnatda faoliyat yuritib kelayotganliklari ham albatta tahsinga loyiqdir. Lekin shu bilan bir qatorda bizni birlashmamizda, umuman kombinatimizda ularni qo'llab-quvvatlash uchun, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash uchun barcha imkoniyatlar yetarli. Bevosita bizni birlashmamizni oladigan bo'lsak, jismoniy tarbiya va sport majmuasi aynan bizni ishchi xodimlarimiz ixtiyorida. Xotin-qizlarimiz ham albatta u yerga borib, o'zlarining salomatliklarini tiklashadi. Qolaversa, tibbiy ko'rikdan o'tish bizda endi majburiy degan so'zni ishlatgim kelmaydi, lekin shunchalik bizni kombinatimiz ishchi xodimlariga g'amxo'rki, mana shu tibbiy, ya'ni kasb ko'rigidan o'tish, tibbiy ko'rikdan o'tish har yili 2 martadan amalga oshiriladi. Bunda har bir sex, har bir bo'linma vakillari, shu jumladan ayollarimiz ham o'zlarining salomatliklarini tiklash va o'zlarining salomatliklaridan qanday bir muammolar yuzaga kelganligidan xabardor bo'lishlari ham mumkin va albatta ularni salomatliklarini tiklashda bizni tibbiyot muassasalarimiz xizmatda. Umuman olganda, yana bir bor agar shu ularni sog'liklari borasida gapiradigan bo'lsak, turli profilaktoriyalar, sanatoriyalar ham bugun ishchi xodimlarimiz xizmatida. Bu yo'lda xotin-qizlarimiz ham mana shu imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'zlarini ishlariga bo'lgan qiziqishlarini, mehnatga bo'lgan layoqatlarini yanada oshirib kelmoqdalar. Albatta, inson qachonki e'zozlansa, hurmat topsa, kasbidan bir baraka topsa, kasbini sevadi, shu kasbga chin dildan o'sha kirishadi va yutuqlarga erishadi, to'g'rimi? Haqiqatan shu o'rinda mana bilasiz, siz bilan bir safda mana shu Navoiy viloyat teleradio kompaniyasida ko'p yillar mehnat qildik, faoliyat yuritdik. Ustoz shogird sifatida. Endi bu haqda oldingi uchrashuvlarimizda ham suhbatlashganmiz. To'g'ri, bu sohani juda hurmat qilaman, yaxshi ko'raman, chunki bolalikdan qiziqib kelgan sohamiz. Lekin mana shu kombinatga ham havasim baland edi. Va aynan televideniya bilan uzilmagan holda bir faoliyati bo'lsa, men shu kombinat tizimida ham ishlasam degan bir orzu istak bo'lardi har doim. Mana bugun shu nasib etdi. Lekin mana viloyat televideniyasi bilan, radiosi bilan uzilmagan holda faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Xursandman mana shunday safdoshlarimiz borligidan bu sohada. Va aytmoqchi bo'lganim, bugun faxr bilan mana shu sohada faoliyat yuritayotganini alohida tilga olib o'tishni joiz bilaman. Aytganingizdek, ishlab chiqarishda xotin-qizlarimiz mana shu og'ir mehnatda ishlab kelayotganlari albatta qadr topmoqda va yurtimizni, davlatimizni yuksak mukofotlariga ham ega bo'lishyapti. Biz bir necha bor ko'rsatuvlaringizda mana shu xotin-qizlarimizni olib kelib suhbatlar tashkil etgansiz va bularni orasida men alohida e'tirof etmoqchi edimki, mana shu kran mashinisti Dildor Tilabova mehnat shohrati ordeni sohibasi. Mana hech qancha vaqt o'tmadi, shu yil aynan 8-mart munosabati bilan o'tkazilgan katta davlat tadbirida yurtboshimiz qo'llaridan shaxsan o'zlari qabul qildilar. Yana bir mehnatkash ayol, bizni safdoshimiz Zulfiya Ahmedova ham mehnat shohrati ordeni sohibasi bo'ldilar. Shu bilan bir qatorda mo'tabar ayol ko'krak nishoniga ham ega bo'lganliklari o'sha uchun qo'shaloq bayram nafaqat o'sha uchun, butun kombinat jamoasi uchun katta bir yutuq, katta bir xursandchilik bo'ldi albatta. Ana shu jarayonda o'zingiz ham ishtirok etdingiz. Shaxsan prezidentimiz tomonidan tashkil etilgan tantanada mehmon sifatida qatnashdingiz, to'g'rimi? Albatta, mehmon sifatida qatnashib, mana shu yurtimizni fidoi ayollarni, bugun vatani uchun
kuyup, pişib, yonib ishlayotgan, ham oilasida namunali bo'lgan xotin-qizlarni ko'rib sevindi. Mana shunday yurtda biz ham mehnat qilayotganimizdan va ana shunday yurtni farzandi ekanligimizdan. Albatta bu ko'nglimizga faxr, iftixor, g'urur tuyg'ularini bag'ishladi va o'sha yurt boshimizni nutqlari aynan ayollarimizga berilayotgan imtiyozlar haqida fikrlarini o'sha eshitganimizda yanada faxrlandik, yanada g'ururlandik. Shunchalik bizning mamlakatimizda xotin-qizlarga yuksak e'tibor qaratilayotganidan va bizni o'sha yuqoridagi xodimamiz borib, qo'llardan shaxsan olganliklarini televiziya orqali emas, balki o'sha yerda o'tirib, ko'rib, o'zimizga kerak bo'lsa yosh olib, shuni kuzatdik va faxrlandik yana bir bor. Albatta. Bugun respublikada o'z salmog'iga, o'z salohiyatiga ega bo'lgan ishlab chiqqan birlashmasida faoliyat yuritasizlar. Katta raqamlar ishlab chiqarish jarayonida ham aynan u yerda ishlab faoliyat yuritayotganlarning ham raqami katta. Millionlab insonlar bugun faoliyat yuritayapti va bugun sohaning o'sha fidoilarining bayrami, to'g'rimi? Bayram bahonada bir tabriklar bo'ladi, istaklar bo'ladi. Keling, hamkasblarga bugun aynan tog'kon sohasida faoliyat yuritayotgan sohadoshlarga tilaklaringizni yo'llasangiz. Birinchi navbatda o'sha mana kon va metallurgiya xodimlari bayram munosabati bilan butun kombinatimiz xodimlari qolaversa o'sha respublikamizdagi metallurg konchi xodimlarini chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilalariga sihat salomatlik tilaymiz. Kasbkorlariga baraka, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Kombinatimiz gullab yashnayversin. Yer osti zaxiralarimiz uzoq yillarga yetsin. Shu kasb egasi bo'lganimdan juda ham faxrlanaman. Ustozlarimiz mana yaxshi-yaxshi ishlayapti. Hozirgacha maslahatlarni berib turadi joyiz kelganda. O'zimiz ham mana sekin-sekin shogird tayyorlashni boshladik. Shu ustozlardan o'rgangan o'g'itlarimizni, nasihatlarimizni, bilimlarimizni o'sha shogirdlarga uzatishdan charchamaylik. Uzatib, o'rgatib ketamiz biz ham. Rahmat. Albatta Feruzaxon, bizni birlashmamizda ko'plab ma'rifiy, ma'naviy tadbirlar o'tkaziladi va har qanday davlat bayramlari bilan bog'liq bo'lgan mana shu tantanalar ham ko'tarinkilik bilan bo'lib o'tadi. Bular bizni Navoiykon metallurgiya kombinatimizning ijtimoiy tarmoqlarida qolaversa, Navoiy viloyat televiziyasida, respublika telekanallari orqali doimiy ravishda yoritib boriladi. Masalan, olaylik yaqindagina 9-may sanasi munosabati bilan katta bayram tadbiri tashkil etildi. Xotira muqaddas, qadr aziz deb nomlangan ushbu tadbirga biz Navoiy viloyati Milliy gvardiya jamoasi vakillarini taklif etdik. Ular tomonidan mana shu jangovar chiqishlar, qolaversa itlar bilan bo'ladigan turli tomoshalar barcha ishchi xodimlarimizga mamnun bo'ldi. Biz shu yerda juda bir ehtirom, e'zoz ko'rsatdik bizni baynalminalchi jangchilarimizga. Albatta o'tgan ota-bobolarimiz yodga olindi. Xullas, har qanday bayram tadbirlari, davlat tadbirlari bizda mana shu tarzda bir yuqori ko'tarinkilik bilan o'tkaziladi deb bemalol ayta olaman. Yana bir bor samimiy suhbat uchun, sohadagi yangiliklar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Hamisha elda e'zozda bo'lib, kasb ortidan faqat faxrlanib yurish nasib etsin. Rahmat. Rahmat, tashakkur sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Mana shunday dasturlaringizni olib borishda sizlarga muvaffaqiyat yor bo'lsin deymiz. Rahmat. Har bir kun umrimizning yana bir sahifasi. Demakki, bugungi kundan ham yashab o'tishimiz, yashaganda ham yaxshiliklarga limmolim bo'lib, atrofga faqat mehr, oqibat ulashib yashashimiz lozim. Azizlar, erta tongdan sizning fayzli xonadoningizga assalomu alaykum dedigu, eng ezgu samimiy tilaklarni yo'llagan holda kirib bordik. O'ylaymizki, bu soatlar vaqtida sizning qalbingizni ham oshyon aylay oldik. Shunday bo'lsa, demak, maqsad muddaomizga erishdik. Umr g'animat, fursat o'tkinchi deganlaridek, bizga ajratilayotgan vaqt o'z poyoniga yetib bormoqda. Yanagi dasturlarga qadar salomat bo'lishga majbursiz deymiz-u, siz bilan xayrlashamiz. Sog' salomat bo'ling.